Bismillahirrahmanirrahim. Fel kebiratul ula hiye şirku billahi ta'ala. Birinci katta günah Allah Ta'ala'ya şirk keltirish. Allah Ta'ala'ya bir narsani teng qilish. Va huwa an taj'ala lillahi niddan va huwa khalaqaka. Va o şirk Allohga nid qilishligingiz. Va holanki u sizni yaratdi. Niddun o'tgan darslarda aytilgandek tortishuvchi degani. Umumiy ma'nosi bor shirk degan ma'noda. Barobar, teng degan. Xususiy ma'nosi bor. Bu tortishuvchi degani. Alloh taologa bir tortishuvchini isbot qilishligingiz shirkdir. Masalan, shifoni faqat Alloh beradi. Lekin qabr ham shifo beradi deb e'tiqod qilsangiz, shunda shifo berishlik sifatida go'yoki qabr sizning e'tiqodingizga ko'ra Alloh bilan tortishib turgandek bo'ladi, qabr nid bo'lib qoladi. Balolardan saqlashlik Balolarni rad qilishlik, daf qilishlik Allohning sifati. Lekin agar siz pirlar yoki Bahauddin Naqshbandi, boshqa avliyolar baloni rad qiladi, daf qiladi, balodan saqlaydi deb e'tiqod qilsangiz, shunga ishonadigan bo'lsangiz, siz shu avliyolarni, pirlarni Allohga nit qilgan bo'lasiz. Shirk qilgan bo'lasizki, go'yoki sizning e'tiqodingizga ko'ra ular qullarni saqlashlikda Alloh bilan tortishib turgandek bo'ladi. Nid degani mana shunday chuqur ma'nolarni ifoda qiladi. Qayerdan nid kalimasi kelsa, darrov shu zehnimizga kelishlik kerak. Mana shirkning yomonligini qarang. Qabrga sig'inib, avliyolarga, payg'ambarlarga, malaklarga, farishtalarga sig'inib yurgan insonlar o'zining aqidasini bunchalik yomonligini bilsa, albatta tark qiladi. Va huwa xaloqaka va holanki u seni yaratgan edi deyaptilar. Bu albatta hol va holanki Alloh sizni yaratgan edi. Nimaga buni aytayapti? Ya'ni Alloh subhanahu va taolo sizni yaratgan vaqtida birorta mahluq Allohga yordamchi bo'lgani yo'q. Birorta payg'ambar kelib sizni yaratilishligingizga hissasini qo'shgani yo'q. Birorta avliyo kelib sizni Alloh taolo yaratib turganda yordamchi bo'lgani yo'q. Alloh subhanahu va taolo o'zining buyuk qudratidan sizni yaratdi. Bunga shak yo'q. Modomiki Alloh subhanahu va taolo sizdek mukammal, aqlli, nattoq mutafakkir bo'lgan insonni yo'qdan bor qildimi? Demak, Alloh subhanahu va taolo har narsaga qodir ekan. Har narsa Alloh uchun oson ekan. Shuning uchun sizni o'zingizni borligingiz, o'zingizni vujudda turishligingiz Allohning eng katta mo'jizasi, Allohning buyuk qudratini eng katta dalili. Sizga boshqa dalil kerak emas. Boshqalardan dalil oqtarmang. Shuning uchun Imom Zahabi aytayaptiki, "Ey inson, Alloh seni yaratdi." Shunday holatda ham Allohga biror narsani tortishuvchi qilasanmi? Allohga sharik qilasanmi? Allohga biror narsani teng qilasanmi? Qilmagin deyapti. Seni yaratishlikda Alloh taolo yolg'iz bo'lganidek, butun sifatlarda yolg'izdir. Albatta shifo berish, aziz qilish, balolardan saqlashlik, hifozat qilishlik va boshqa sifatlar bu ishlar hammasi yaratishning oldida qiyin narsa emas-ku. Albatta Alloh subhanahu va taologa hamma ishlar oson, lekin insonga nisbatan aytilganda bor narsani tuzatib, kamchiligini to'g'irlashlik, yo'q narsani paydo qilishlikni oldida nihoyatda oson narsalar. Sizni yo'qdan bor qildi Alloh taolo. Mukammal bir nattoq mutafakkir qilib yaratdi. Endi kichkinagina kamchiliklaringiz, ozgina so'rayap turgan narsalaringizni Alloh taoloning berishligi unga nihoyatda osondir. Va ta'budu ma'ahu g'ayrahu. Va shirk degani Alloh bilan birgalikda undan boshqasiga ham ibodat qilishliging deyaptilar. Mana shuni ham biz yaxshi tushunishligimiz kerak. Hozirgi vaqtdagi musulmonman degan insonlarning ko'pchiligi shirkni to'g'ri tushunmaganligi uchun shirk amalini qilib yuribdi. Mushrik kim desa, Makka mushriklarini tushunishadi. Hindistondagilar yoki Xitoydagilar va boshqa insonlarni faqatgina mushrik deydi, lekin Allohga ibodat qilyapti degan inson mushrik bo'lishi mumkin emas deydi. Namoz o'qiyap turgan odam mushrik bo'lishi mumkin emas deydi. Lekin Imom Zahabi mana shu buzuq fikrlarni rad qilib aytayaptiki, shirk degani Allohga qo'shib boshqa mahluqqa ibodat qilishlik deydi. Sen namoz o'qiyapsan, roza tutyapsan, hafizu Qur'on bo'lsan, hadislarda ham yodlabsan, lekin qabrga ham sig'inib turgan bo'lsang, farishtalarga, payg'ambarlarga, avliyolarga, xullas qandaydir bir mahluqqa ham zarra qadar ibodat qilib turgan bo'lsang, mushrik bo'lib qolasan. Shirk keltirib turgan bo'lasan. Abu Jahldan farqing qolmaydi. Abu Lahabdan, Firavndan, Namruddan farqing qolmaydi. Mana shirk mana shunday narsa.
Demek namazxonlarda ham şirk topilishligi mümkün eken, olimlarda ham şirk topilishligi mümkün eken. Çünkü şirk Allah'a koşup başka narsaga ibadet qilishlik. Bu başka narsalar nima bo'lishi mümkün? Min hajarin, taş bo'lishligi mümkün. Taşlarga ibadet qiladi. Tarixdagi müşrikler, hozir İslam dairesinden tashqaridagi müşrikler taşlarga ibadet qilishyapti. Taşlarda yasalangan haykallarga ibadet qilyapti. Lekin musulmonman deganlar ham haykallarda yashab turib shu taşlarga ibadet qilyapti-ku. Yoki qabrlarga marmarlar qo'yilgan, shu toshlarni borib silab shifo beradi deyapti. Shu toshlarda bir qandaydir xususiyati bor, muassir deb e'tiqod qilyapti-yu, bu ham shirk bo'ladi. Bo'lmasa toshga qanday foyda beradi? Aw basharin, Allohdan boshqa narsaki ibodat qilinishi mumkin, u bashar bo'lishligi ham mumkin. Bashar inson. Ba'zilar insonlarga ibodat qiladi. Allohning sifatlaridan birortasini bir insonga nisbat bersiz, siz mana shu insonni iloh qilib olgan bo'lasiz, xudo qilib olgan bo'lasiz. Masalan bir insonni g'aybni biladi desiz, yoki u bir hukm chiqarishlikka haqqi bor desiz, uni xudo qilib olgan bo'lasiz. Allohning halol qilgan narsasini harom qilishlikka haqqi bor desiz, Allohning harom qilgan narsasini halol qilishlikka haqqi bor desiz, shu insonni xudo qilib olgan bo'lasiz. Shuni aytayaptilarki, Imom Zahabiy basharga ibodat qilishlik. Aw shamsin, yo quyoshga, oftobga ibodat qilishlik. Bu ma'lum, musulmonman deganlar buni qilmaydi. Lekin siz agar bir ishni quyoshga mustaqil holatda nisbat beradigan bo'lsa shirk bo'ladi. Aw qamarin yoki oyga ibodat qilinadi. Oyga nisbat berilsa. Aw nabiyin yoki payg'ambarga. Payg'ambarga qanday qilib ibodat qiladi? Xristianlarga o'xshaydi. Kimiki payg'ambarlar zarar foyda beradi desa shirk bo'ladi. Kimiki payg'ambarlar insonlarni saqlaydi desa shirk bo'ladi. Kimiki payg'ambarlar g'aybni biladi desa shirk bo'ladi. Kimiki payg'ambarlar shifo beradi desa shirk bo'ladi. Xullas Allohning ishlarini birortasini payg'ambarlar qiladi desa shirk bo'ladi, kufr bo'ladi, mushrik bo'ladi. Xristianlar shuning uchun mushrik bo'lib ketdi. Aw shayxin, bu botil ma'bud shayx bo'lishligi mumkin. Bir olim, bir olimni xudo qilib olishlik mumkin. Agar bir olim Qur'on hadisga xilof bo'lgan fatvoni bersa, hukm chiqarsa, shariatda harom bo'lgan narsani halol desa, kimiki shuni qabul qilsa, mana shu olimni, shayxni, pirni, muftiyni, mujtahidni, qozini o'ziga xudo qilib olgan bo'ladi. Yoki bo'lmasam shu shayxlari, pirlari uni ko'rib turadi, eshitib turadi deb e'tiqod qilsa, g'aybni biladi, qalbimizdagini biladi deb e'tiqod qilsa, shuni o'ziga xudo qilib olgan bo'ladi. Aw jinniyin yoki jinlarga ibodat qiladi ba'zilar. Jinlarga sig'inadi. Jinlar uchun qurbonlik qiladi. Tovuq so'yadi. Jinparastlar, tovuqni qanday qilib so'yaman desiz, aytadi, mayli, tovuq so'ygin kelmasa, tojini kesib qon chiqarib qo'ygin deydi. Kesib o'ylaysizki, ha, shariatda so'yishlik man qilingan. Men tojini kesib qon chiqarib qo'ysam, zarari yo'q deb o'ylaysiz. Ammo shu ham shirk bo'ladi. Siz jinlar uchun yo payg'ambarlarga atab turib, xullas biror narsaga atab turib, bir pashshani o'ldiradigan bo'lsangiz ham shirk bo'ladi. Durust emas. Masalan, siz bir qo'y so'yasiz, qurbonlik qilasiz, sadaqa ehson qilasiz, Allohning oti bilan qilib, Allohning rizosi uchun qilib, savobini payg'ambarlarga, mu'minlarga bag'ishlasangiz, savobini ularga jo'natkinsiz, durust. Bu go'zal amal. Lekin bir amalni bir maxluq uchun qiladigan bo'lsangiz, xohu payg'ambar bo'lsin, farishta bo'lsin, avliyo bo'lsin, shayx bo'lsin, pir bo'lsin, olim bo'lsin, durust emas, shirk bo'ladi bu. Amal faqatgina Alloh uchun bo'lishligi kerak. Ba'zilar jinlarga sig'inishadi. Yaqinda bir odam telefon qilib so'radi, boshqa bir mamlakatdan. Ayolini homilasi turmayapti ekan. Doktorlarga borib yaxshi bo'lmadi. Keyin falchilarga olib borishdi. Telefon qilgan odam biladi falchilarga borishlik durust emasligini. Qaynonalari uni xotinini, ya'ni yashirin holatda eriga bildirmasdan olib borishdi falchilarga. Falchilar ko'rayaptiki, buni ichiga jin kirmoqchi ekan. Shuning uchun homila bo'lmayapti. Ha, nima qilish kerakse, jinlar uchun bir qo'y so'yish kerak. Shunda farzandi bo'ladi. Biz endi avom bo'lganligi uchun, tushunmaganligi uchun, nima bo'pti, bitta qo'y ketsa ketsin. U telefon qilgan odam tushuntiryapti, shirk bo'ladi, kofir bo'lib qolasan, iymoning ketadi. Sen dur qo'y so'yging kelmasdan dinda o'tay qo'yyapsan sen, bahona qilyapsan. Tushuntirolmadi ularga. Shular hammasi shirk, joiz emas. Agar siz o'ladigan holatda bo'lsangiz, jinlar sizni bo'g'ib o'ldirib turgan bo'lsa, shirk keltirishingiz durust emas, chunki maqsad iymon. Aw najmin yoki yulduz parastlik, yulduzga ibodat qilishlik. Kimiki yulduzga sig'inadigan bo'lsa mushrik bo'ladi. Masalan, yulduzga sig'inishlik qanday bo'ladi? Hadislarda kelganidek, yomg'ir yoqqan vaqtda falonchi yulduz sababidan yomg'ir yog'di, falonchi yulduz berdi yomg'ir desa kofir bo'ladi. Qancha namoz o'qisa ham, tahajjud o'qisa ham baribir kofir bo'ladi. Chunki yomg'irni Alloh taolo beryapti. Yoki bu koinotni yulduzlar boshqaryapti. Koinotdagi bo'lib turgan hodisalarni yulduzlar qilyapti. Deb kimiki e'tiqod qilsa, kofir bo'ladi, mushrik bo'ladi. Yoki ba'zi odamlar bor,
Hafa bo'lib o'tiradi. Nima gapsiz? Meni yulduzim pas ekan. Ya meni yulduzim chiqmayapti. Uni yulduzi chiqsa ish yurib ketadiganlik. Ya meni yulduzim baland deydi. U o'zini hayotini, taqdirini yulduzga bog'layapti. Shirk bu. Ba'zan falakka nido qilishadi. Ey falak, falakka shikoyat qilishib, falakdan yalinishib so'rashadiki, senga nima qildik? Nimaga bizga zulm qilyapsan? Bular hammasi shirk. Au malakin yoki biror farishtaga sig'insa, farishtalardan madad so'rasa, yordam so'rasa, farishtalarga Allohning sifatlarini nisbat bersa, farishtani o'ziga ma'bud qilib olgan, xudo qilib olgan bo'ladi. Bu yerda malik desa ham bo'ladi. Lomni agar kasralaksiz, malik bo'ladi va podshoh bo'ladi. Podshohlarga sig'inishlik. Ba'zi insonlar podshohni o'ziga xudo qilib oladi. Yuqorida aytilgandek, podshoh islomga xilof bo'lgan qonunlarni qo'yadi, chiqaradi, shuni to'g'ri deydi. U podshoh aytadiki, meni mamlakatimda, men yashab turgan davlatda Qur'on va hadis hukmlari o'tmaydi. Sizga to'g'ri kelmaydi u. Bizi talabimizga javob bermayapti. Bizi zamonamizga javob berolmayapti deb o'zi qonun chiqarib, shu qonunni qo'yadi. Meni qonunim to'g'ri deydi. Xudolikni da'vo qilgan bo'ladi. Kimki uning bu da'vosini qabul qilsa, gapini to'g'ri desa, uni o'ziga xudo deb qabul qilgan bo'ladi. Va shunga o'xshagan. Podshoh nima bo'lsa bo'lsin, baribir u ham inson, mahluq, Allohga muhtoj, bir banda, qul. O'zini qulligicha qolsin, Allohning ishlariga aralashmasin, shariatning ishiga aralashmasin. Masalan, amal qilmasligi mumkin, namoz o'qimasligi, zino qilishligi, aroq ichishligi mumkin, lekin shariat hukmini o'zgartirishligi mumkin emas. Agar shariatga hurmati bo'lgan holatda, Allohning hukmlariga, Qur'onga hurmati bo'lgan holatda, ularni pastga urmasdan, o'zi yangi qonun chiqarmasdan, lekin shariatga xilof ishlarni qilib yursa, aroq ichib zino qilib, bu kofir bo'lmaydi, fosiq bo'ladi. Lekin qanchalik madaniyatni da'vo qilsa-yu, Qur'on va hadisni botil qilib, Qur'on va hadisni insonlarni hayotidan chiqarib, o'zini qonunlarini kiritishga harakat qilsa, kofir bo'ladi. Bunga e'tiqod qilgan, ishongan, ergashganlar ham kofir bo'ladi. Va shu podshoni o'zlariga xudo qilib olgan bo'ladi. Al-g'oyri zalika yoki undan boshqalari. Undan boshqa har qanday bir mahluqqa Allohning sifatini nisbat berdingizmi? Shirk bo'ladi. Podshodagi shirk masalasi bu qonun chiqarishlik. Chunki qonunni faqat Alloh chiqaradi. Allohdan boshqasi chiqarolmaydi. Abadan chiqarolmaydi. Chiqarolmadi, chiqarolmaydi ham. Qonunni faqat Alloh taolo chiqaradi. Ey inson, aslida yaxshi emasmi senga Alloh taolo qonunlaringni chiqarib bersa? Yaxshi emasmi butun olamlarni tarbiyasi chiqarib beryapti ya, eng go'zal qonunni. Nima qilasan sen shunday go'zal qonunlarni tark qilib, bir mahluq o'zingga o'xshagan ojizning ahmoqona qonunlari yergashib nima qilasan? Qolallohu taolo Alloh taolo Niso surasi 48-chi va 116-chi oyatlarda aytdiki, innalloha la yaghfiru an yushraka bihi. Albatta Alloh taolo unga shirk qilinishligini kechirmaydi. Qarang, inna albatta deyapti. Albatta Alloh taolo kechirmaydi nimani? Allohga shirk qilinishligini. Birorta mahluqni Allohga teng qilishlikni Alloh taolo abadan kechirmaydi. Eng katta zulm bu. Va yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Va shirkdan boshqasini xohlagan kishilarga kechiraveradi. Demak, shirkdan boshqasini Alloh taolo kechirar ekan, qanday gunoh bo'lsa bo'lsin. Lekin shirk bilan kufrni abadan kechirmas ekan. Va qala taala Alloh taolo yana Maida surasi 72-chi oyatda aytdiki, innahu man yushrik billahi, albatta kimiki Allohga shirk keltirsa, biror mahluqni Allohga teng qilsa, farishtani, payg'ambarni, avliyoni, olimni, podshosini, dadasini, onasini, kim bo'lsa bo'lsin, birortasini Allohga teng qiladigan bo'lsa, faqad harramallohu alayhil janna. Haqiqatan ham Alloh taolo unga jannatni harom qildi. Alloh jannatini mana shu mushrikka harom qilib qo'yibdi. Va ma'wahu an-nar va uning doimiy qoladigan, yashaydigan joyi o'tdir. Jahannamdir, do'zaxdir deydi. Va qala ta'ala Alloh taolo aytdiki, inna shirka la zulmun azim. Luqman surasi 13-chi oyat. Albatta shirk albatta eng ulug', eng buyuk zulmdir. Alloh taolo aytyapti. Dunyodagi eng katta zulm shirkdir. Eng katta zulm. Albatta bu zulm Allohga bo'lmayapti. Hech kim Allohga zarra qadar aziyat bera olmaydi. Butun mahluqlar to'plansa ham, qo'lidan kelganicha yaramaslik, buzgunchilik qilsa ham Allohga zarra qadar zarar va aziyat bera olmaydi. Lekin o'zlariga zulm qiladi. Inson o'ziga qilayotgan zulmlarning eng kattasi shirkdir. Kimiki mana Allohga birortasini teng qiladigan bo'lsa, eng katta zolim bo'ladi. Shuning uchun aytiladiki, eng katta adolat tavhid, eng katta xizmat, eng katta da'vat shirkni rad qilishlik, shirkni yo'qotishlik. Chunki eng katta zulmning oldini to'siyapsiz. Eng katta zolimlardan insonlarni omonda qolishligiga sababchi bo'lyapsiz. Tavhid mehnati
tavhid hizmeti buladigan bo'lsa. Büyük hizmet şirkke karşı kurashlik, şirkni yo'qotishlik. Albatta ilim bilan, ma'rifat bilan, hikmat bilan, güzel ahlak bilan. Kur'an ve hadis ko'rsatgan holatda. Kur'an ve hadisdan tashqariga chiqmagan holatda. Eng katta zulm shirkdir. Demak, mana shirkka botib yotgan insonlar, agar ularni Qur'on hadisga chaqirilsa, shirkni tark qilishlikka chaqirilganda xafa bo'lishib, xahl to'g'mat badiki emas, balki xursand bo'lsinki, ular eng katta zulmdan najot topishligiga mana bu odam sababchi bo'lyapti. Eng katta zolimlarning qo'lidan chiqishligiga sababchi bo'lyapti. Wal ayatu fi zalika kasiratun. Shirkni yomonligi, shirkni katta gunohligi to'g'risida oyatlar nihoyatda ko'pdir. فَمَنْ أَشْرَكَ بِاللَّهِ تَعَالَى ثُمَّ مَاتَ مُشْرِكًا Kimiki Allah Teala'ya şirk ettirse, birer mahlukta Allah'a teyinse, kiin müşrik halette ölse, şirkten tavba kılmazsan, فَهُوَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ قَطْعًا Bu adam kat'iyyen kesinlikle zerre kadar şirk bulmaya halette cehennem ashablarındandır. Kimiki şirk ettirgen halette öle diken olsa, şirkten tavba kılmazsan ölüp getirgen olsa, bütün şirkler, hem de şirk olsa olsun, masalan, ahli qiblaning o'rtasidagi ba'zi shirklar bor. Biz ahli qiblani bu shirkini sababidan takfir qilmaymiz. Buning uchun hukumat bo'lishlik kerak. Takfir qilmaymiz-u, ammo mana bu xatar bor. Ularda modamiki shu shirk bormi, hayotini oxirigacha agar tavba qilmasdan o'tib ketib qolsa, bu odam abadiyan jahannamda qolishligini xatari bor. Lekin shariatning mutlaq qonuni shuki, kimiki shirk holatda o'ladigan bo'lsa, abadan jahannamda qoladi, chiqmaydi. Kama anna man amana billahi wa mata mu'minan xuddi go'yanki kimiki Allohga iymon keltirgan bo'lsa va mu'min holatda o'lsa fahuwa min ashabil jannati va in uziba bu odam albatta jannat ashablaridandir jannat ahllaridandir agarchi azoblansa ham ba'zi gunohlar kamchiliklar sodir bo'lgan bo'lsa shu gunoh kamchiliklar uchun azoblansa ham baribir bu odam jannatga boradi agar iymonli holatda ketsa وقال النبي صلى الله عليه وسلم Peygamberimiz صلى الله عليه وسلم ettiler ألا أنبئكم بأكبر الكبائر آگاه بولیلر سلرگه کتا گناهلارنین این کتا سطورست حبر بریم الاشراك بالله او الله که شرک یلدیریش دور دیدیلر حدیث آخریه گناهلارنین این کتا سا الله که شرک یلدیریش الله که برار مخلوق نتین کلشدیک وقال صلى الله عليه وسلم اجتنبوا سبع الموبقات Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshqa bir hadislarda aytdilarki, 7ta halok qiluvchilardan saqlaninglar. 7ta halok qiluvchi sizni dunyo oxiratda rasvo qiluvchi, badbaxt qiluvchi amallardan uzoq turinglar. Sazakara min hashirka shu 7tani ichida shirkni ham zikr qildilar. Va qala sallallohu alayhi vasallam va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, man baddala dinahu faqtuluhu. Kimiki dinini o'zgartirsa, dinini almashtirsa, islomdan iymondan chiqsa, kofir mushrik bo'lsa, murtad zindiq bo'lsa, faqtuluhu uni o'ldiringlar deyaptilar. Sahih hadis. Buxoriy, Abu Davud, Tirmiziy, Nasoiy, Ibn Moja, Ahmad bin Hanbal, Bayhaqi, Abu Ya'lolar rivoyat qilishgan. Ibn Abbosdan. Qani shu darajada sahih bo'lgan hadis. Buni yaxshi yodlab olishimiz kerak, esimizdan chiqmasin. Man baddala dinahu faqtuluhu. Kim dinini almashtirsa uni o'ldiringlar deyaptilar. Kimiki mana shirk keltirsa, kofir holatiga tushib qoladigan bo'lsa, bilsinki uning shariatdagi hukmi qatldir. Uni yashashga haqqi yo'q. Allohning mulkidan istifoda qilishga haqqi yo'q uni. U eng katta zulmni qilyapti. Balki najas bo'lib qoldi u. Innamal mushrikuna najasun deganligi uchun. Mushriklar najasdir deyapti Alloh taolo. Mushrik najasdir, najas bo'lib qoldi. Allohning mulkini kirlatmasin bu. Najas qilmasin. Buni o'ldirishlik kerak. Shuning uchun shariatda hukmlar bor. Bir odam siz oldingizda shirk keltirganda bir daraga urib o'ldirib qo'ysiz, gunohkor bo'lmaysiz va qasosan vojib bo'lmaydi. Agar islomiy hukumat bo'lsa, shirk keltirgan, kufr amali, kufr so'zlarini gapirgan kishilarni qamoqqa tashlanadi. 3 kun tushuntiriladi. 3 kun ichida tavba qilib, shu shirk kufr aqidasini tark qilsa, qo'yib yuboriladi. Agar qabul qilmasa kallasi olinadi, o'ldiriladi, hammaga e'lon qilinadi. Shariy hukm shu. Lekin hukumat bo'lmasa, insonlar, ya'ni farqlar bir-birini ixtirofli masalalarda, shirk, kufr masalalarda kofir mushrikka chiqarib bir-birini o'ldirisha olmaydi. Jazoni qoyim qilisha olmaydi. Chunki inson qaysar bo'ladi va yuqoridagi kazzob dajjal olimlar tomonidan aldangan. Shuning uchun biz to'g'ri qilyapmiz deb xato yo'ldan ketyapti. Fitna chiqadi, mu'minlar o'rtasida urush chiqadi. Shuning uchun buni hukumat hal qiladi.
Ularda şirk akidesini beyan kılarası uzlarını kafir müşrikdir fatva vermez. Ama hükümet bugünlerken 3 gün geçe düşündürerdi kabul kımasa bunu kafir müşrikdir hüküm verilerdi öldürülerdi ki.